Bugungi kunda narx haqida gapirilganda albatta o'rtaga sifat ham kelib chiqadi. Narx oshganiga yarasha sifat ham oshadimi? Oxiridan boshlaylik. Albatta narx oshganda sifati yaxshilanish kerak, darrov emas. Bu chunki sizlar bilishingiz kerak, hamyurtlarimiz bilishi kerak. Narx oshganda muammo darrov hal bo'lmaydi. Masalan, mashinani tezlanish pedalini bosganda ham mashina darrov tezlanib ketmaydi, o'sha lekin motor aylanib, keyin g'ildiraklarga berib, tezlanish sekinlik bilan oshib boradi. Xuddi shunday energetika sohasida ham bu narx oshgandan keyin darrov stansiya qurilmaydi. Stansiya qurishga ham ancha vaqt ketadi, to'g'risi 4 yil, 5 yil vaqt ketadi. Uni kelishgungacha 1 yil ketadi, moliyalashtirilguncha 1 yil ketadi, qurilguncha 3 yil ketadi. Shuning uchun nima deydi, bu hozirgi narx oshishi bu kelajakka, kelajakda umuman taqchillik bo'lmasligiga tayyorgarlik bosqichi hisoblanadi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, O'zbekistonda kuzatilishi mumkin bo'lgan elektr taqchilligi faqat mavsumiy bo'ladi, bu qishda va yozda. Yozda kun isib ketsa, xudoga shukr, xalqimiz boyib ketdi, konditsionerlarni ko'p olgan, hamma konditsionerni qo'shatdi. Birdan kunduz kuni nima deydi, yetishmovchilik seziladi. Ikkinchisi bu qishda, qishda aslida elektr energiyani uyda isitgan ishlatish yaxshi emas, noto'g'ri narsa. Ko'mir bilan qizdirish kerak, yo markaziy yoki gaz bilan. Lekin ayrim holatlarda ko'p ko'mir yaxshi xohlamaydi, yoki gaz kam deb aytadi. Shu bilan elektr bilan isitadi. Shunda kuchlik nima deydi, yuklama tushadi tarmoqlarga. Endi shuni oldini olish uchun, kelajakda bunday narsalar bo'lmasligi uchun bunga tayyorgarlik ishlarini qilishimiz kerak. Endi tarmoq, qarang, taqchillik, biz ma'lum bir hududlarda taqchillik, energetika vazirligi ma'lum bir hududlarda doimo taqchillik tashkil qilmaydi. Bu nima deydi, energetika vazirligining siyosatligi ham qilmaydi. Taqchillik yuz berganda bu rejali butun tarmoq 25 yanvarda yuz berganda qulamasligi uchun ma'lum bir tumanlar rejalar asosida to'xtatilib, o'chirilib turishi mumkin. 10 minut, 25 minutga va u ana navbatma-navbat. Sababi hamyurtlarimiz, biz hammamiz fuqaromiz, bizga nima kerak? Hamma bir narsaga osilib uni qulatgani yaxshimi yo bitta-bitta navbatma-navbat osilib uni qulatmasdan uni mevasini yegan yaxshimi? Shuni o'zimizga hal qilishimiz kerak.